Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum qadrli obunachilarim. Bugun sizlar bilan gaplashmoqchi bo'lgan mavzuim juda ham ajoyib mavzu. Kuni kecha bitta do'stim yozib menga Telegramda, "Hikmat do'stim, mana YouTube'da nechidir millionta promotor qilding, kumush knopka olding, YouTube'dan pul ishlading. Shu jumladan Instagramda. Qanaqa qilsam bo'ladi? Sani natijangni takrorlasam bo'ladimi? Mana knopka olsam bo'ladimi?" deb yozdi. Men hozir sizlarga bitta sirni aytaman, albatta bo'ladi. Nafaqat meni natijamni, balki million podpishchiki bor youtuberni natijasini bemalol qilsanglar bo'ladi. Bu juda ham oddiy. Sababi biz bor narsadan bor qilamiz. Tasavvur qilinglar, mendan oldin ham ssenariy yozilgan, mendan oldin kamera kashf qilingan, mendan oldin blogerlar bo'lgan. Men shunchaki ularni ilmini olib, o'rganib, ssenariy yozishni o'rganib, o'qib, bilimlarni shakllantirib keyin boshlaganman blogerlikni. Tushunyapsizlar-a? Men bor narsadan bor narsa qildim xolos. Yangi planeta ochganim yo'q, yoki bir misli ko'rilmagan darajada bir yangilik qilganim yo'q. Ana endi sal soddaroq qilib tushuntiraman. Qaranglar, misol uchun oshpaz-a? Oshpaz deylik bitta tansiq taomni tayyorladi. U taom juda ham shirin. Lekin u taomni bor narsalardan yaratyapti. Ya'ni o'sha tuxum qo'shadimi, go'sht qo'shadimi? Albatta, u go'sht hayvondan, o'sha parrandalardan tuxum va hokazo, tuz, shakar, bu barchasi bor narsa o'rtoqlar. Bu bor narsa, shunchaki u bor narsalarni qo'shib, bilimlarni o'rganib, necha gram qo'shish, qanday berish, qanday qovurishni o'rganadi xolos. Ammo uni qo'lida hamma narsa bor. Tushunyapsizlar-a? Boshqa sohalarda ham xuddi shunaqa. Meditsina olimi deylik-a, inson bo'lmasa, misol uchun, inson bo'lmasa qanday qilib davolardi? Ya'ni inson bor, kasalliklar bor, bilim ko'nikmalar bor, rivojlantiradi va uni sog'aytiradi. Tushundinglar? Barchamiz o'zimizni, nafaqat o'zimizni, bizdan da zo'r natijalarni takrorlashi mumkin. Bu juda ham oddiy. Faqatgina inson bitta natijani takrorlay olmaydi. U ham bo'lsa yo'qdan bor qilish. Sababi yo'qdan bor qilish bu Allohga xos. Fikr qilinglar.